Assalomu alaykum mashhur avtobus a'zolari, juma ayyominglar muborak bo'lsin. Sizlar uchun ikkita zo'r mototsiklni chiqib qo'ydim. Qalbingiz rangidek oppoq, 2012-yilda ishlab chiqarilgan lyuks konditsioner, holati zo'r, ideal, motor rasxoti yo'q, hadovoylari zo'r. 317 ming yurgan. Generalniy qog'oz chiqadi bunga ham. Siz xohlagan hujjatni qilib beraman. Narxini 3800 dan o'tib beraman do'stlar. Bunisini yili 2016-yilda ishlab chiqarilgan. 200 ming probegda, motor rasxoti yo'q, konditsionerlari bor, 4 ta ballon sredniy, hadovoy motori zo'r, yurish-turishlari zo'r. Salonlarini bitta ko'rib qo'yamiz. Xudo xolisa salonlari ham akkuratli mashina. Hadovoy motor, xudo xolisa yaxshi. Probegi 209 ming yurgan. Hujjatida muammosi yo'q. Generalniy beramiz. Egasini nomidan qildirib beraman, generalniyni. Buni narxini do'stlar 4000 dollardan o'tib beraman. Keyin bitta 2015 bor, naryoqda. Operator yaqinlashtirib ko'rsatib qo'ying. Joy yo'qligi uchun yoqqa qo'yib qo'ydi. 200 ming yurgan u mashinamiz toza. Buni 4200 dan o'tib beraman do'stlar. Aloqaga chiqinglar, kelishtirib zo'r narx qilib beraman. Variant yo'llari ham bor, qilib beramiz. Описание tagida nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqinglar, kelishib zo'r narx qilib beraman. Hammaga omad, like, podpiskani ayamaymiz do'stlar. Go!